kimyoviy bog'lanish 66 test o'zbekcha to'plam bo'yicha 64 test ruscha to'plamga to'g'ri keladi quyidagi ma'lumotlardan foydalanib uglerod va uch bog' uglerod mana shu bog'ni energiyasini toping ya'ni mana shu uchtalik bog' energiyasini so'rayapti kilojol taqsim molda ho'p bizga berilgan ma'lumotlar demak reaksiya tenglamasi berilgan bu modda attelen demak atsitelenga ikki molekula vodorod reaksiyaga kirishgan va etan hosil bo'lgan demak etan molekulasi tarkibida oltita vodorod bor atstelen molekulasi tarkibida ikkita vodorod bor demak yana har bitta uglerodga ikkitadan vodorod birikyapti nima hisobiga ikkita pi bog' uzilyapti mana bu yerdagi pi bog'larni ikkitasi uzilyapti agar bittasi uzilsa uglerodni qo'llari ochiladi mana bu bitta bog' uzilish natijasida va ikkinchi bog' uzilgan uzilish natijasida uglerodlarda yana bittadan qo'l paydo bo'ladi mana shunday bu yerdagi vodorod molekulasi uzilsa o'zaro demak ikkita vodorod atomiga parchalanadi ikkita vodorod molekulasidan esa to'rtta vodorod atomi hosil bo'ladi va mana shu to'rtta vodorod atomi uglerodni mana bu yerdagi to'rtta ochiq qolgan qo'liga birikadi mana bu to'rtta vodorod atomi bu yoqqa kelib birikadi natijada mana bu etan molekulasi hosil bo'ladi reaksiyani mexanizmi mana shundan iborat hozir man mexanizmini tushuntirdim reaksiyani mexanizmini bilish demak ushbu reakt ushbu masalani ishlash osonlashtiradi hozir ko'rib chiqamiz qanday osonlashtirishini Xo'p, bu yerda uchtalik bog' bor va mana shu bog' uzilib bu molekulani hosil qilyapti endi bog'larni uzilishi uchun energiya sarflanadi har doim ya'ni bitta bog'ni energiyasi agar vodorod orasidagi vodorodlar orasidagi bog'ni energiyasi 430 kiloj bo'lsa bu degani bir mol mana shu bog'ni uzish uchun to'rt yuz kilojol energiya kerak yoki vodorod molekulasi hosil bo'lgan paytda shu bog' hosil bo'lgan paytda to'rt yuz kilojol energiya ajralib chiqadi degan. bog'ni energiyasi bu bo, bog'ni uzish uchun kerak bo'lgan energiya yoki shu bog' hosil bo'lganda ajralib chiqadigan energiya Xo'p. qanaqa bog'lar uzilyapti qanaqa bog'lar hosil bo'lyapti ko'rib turibmiz bu yerda uglerod orasidagi pi bog'lar uzilyapti ikkita pi bog' uzilyapti aytaylik har bitta pi bog'ning energiyasi noma'lum bizaga bu berilmagan x deb olamiz o'shani ikkita pi bog' uzilgani uchun 2 x demak energiya sarflanishi kerak bu minus bo'ladi sarflangani uchun minus ikki ks energiya sarflanadi vodorod uchun energiya to'rt yuz kilojol ketadi har birtasiga. demak 2 molekula vodorod bor va vodorod vodorod bog'idan ikkita bor ikkita uziladi degan. Yani. va 860 energiya vodorodni uzish uchun ketadi ya'ni minus sakkiz yuz oltmish bo'ladi bu yerda esa mana bu bitta vodorod oldin reaksiyadan oldin ham bor edi uglerodga birikkan edi mana ham bor mana bu to'rtta vodorod qolgan to'rtta vodorod yangi hosil bo'ldi bu yerda yangi hosil bo'lgan bog' mana bu s ash bog'i ya'ni uglerod vodorod orasidagi bog'dan to'rtta hosil bo'ldi va bog' hosil bo'lishida energiya ajralib chiqadi dedik biz agar to'rt yuz o'n kilojo bo'lsa bu bog'ni energiyasi bundan demak 4 marta ko'p bo'lgan energiya 410 ko'paytirilgan 4 energiya ajralib chiqadi ya'ni bu plus. Plus 410 ko'paytirilgan 4 energiya ajralib chiqdi mana shu reaksiyaning entalpiyasi berilgan delta ashda minus 310 plus o'n plyus quvda ya'ni tashqi muhitga nisbatan 310 yuz energiya ajralib chiqadi degan. delta H delta H. demak teng bo'ladi minus quga yoki minus delta ash plyus qga teng bo'ladi minus delta ash plyus qu ga teng bo'ladi shundan kelib chiqib minus uch yuz o'n quvda plus uch yuz teng bo'ladi ya'ni delta ash bu uh, reaksiyaning ichki energiyasi Ya'ni bitta sistemani ichki energiyasi o'zgarishi ya'ni sistemani energiyasi 310 ga kamaysa minus uch bo'lsa tashqi muhitga chiqib ketgan degani o'sha energiya tashqi muhitga nisbatan esa bu quv degan. ya'ni tashqi muhitni energiyasi ortadi ya'ni plus qu bo'ladi tashqi muhitga uch yuz o'n kilojo energiya ajralib chiqqaniga. Biz ko'rib turibmiz 410 ko'paytirilgan 4 energiya ajralib chiqdi va 860 kamaydi ya'ni 2x kamaydi shundan keyin 310 yana chiqib ketdi demak tenglama qanday bo'ladi plyus to'rt ko'paytirilgan 4 bu 1640 bo'ladi 1640 demak plyus minus ikki k demak minus ikki k va plus minus sakkiz mana bu yerda minus sakkiz barobar hammasini yig'indisi 310 bo'lish kerak endi minus sakkiz yuz oltmishni bir qo'shadigan bo'lsak plyus bir ming qo'shadigan bo'lsak chiqadi 780 chiqadi 780 demak plus minus ikki ik shuni qisqa qilib yozib qo'yish mumkinki minus ikki xs deb shunchaki yetti yuz sakson minus ikki x teng uch yuz o'n x bu nima edi har bitta pi bog'ni energiyasi mana bu yerdagi pi bog'larni energiyasi mana bu bog'ni va bu bog'ni energiyasi x ikkalasiniki ham pi bog' bo'lgani uchun bir xil deb oldim ikki k bu ikkita pi bog'nin energiyasi ana shu yerdagi shuni topishimiz kerak ikki ni bu tomonga plyus qilib o'tkazsam 310 ni no bu tomonga minus qilib o'tkazsam nima qoladi 780 yuz sakson minus uch barobar ikki k ka bo'lib qoladi 780 dan 310 ni ayiradigan bo'lsam agar 470 kelib chiqadi demak ikkita pi bog'ni energiyasi 470 va o'rtadagi sigma bog'ni energiyasini qo'shsam uch bog'ning energiyasi bo'ladi o'rtadagi sigma bog'ning energiyasi berilgan 340. demak bu yerdan kelib chiqdi 2 x barobar 470 yuz yetmish kelib chiqadi to'rt yuz yetmish bu A, ke, bu yerdagi ikkita pi bog'nig energiyasi o'rtadagi bitta sigma bog'ning energiyasi berilgan uch yuz qirq demak to'rt yuz yetmishga qo'shadigan bo'lsam uch yuz qirqni uchtalik bog'ni umumiy energiyasi kelib chiqadi va bu 810 yuz o'n kilojol degani demak 810 yuz o'n kilojol ushbu uch bog'nig energiyasi sakkiz yuz bo'lishi kerak b javob